Bismillah. Endi tasvirini yoqaman. Mana. Hammasi joydami? Tasvir yaxshi ko'rinyaptimi? Ha, yaxshi. Ko'rindi. Va boshlaymiz. 162-betmida. Shu misolimiz. O'tgan darsimizda. Mana 162-betni ochasiz. Tenglamani yeching 401 misolning 4-chisi. 4-chisini ishlaymiz. Demak 5x ni 4-chisi plus 20x ni 3-chisi minus 40x minus 17 teng 0. Mana shu tenglamani yechishimiz kerak. E'tiboringizni yaxshilab qarating. Bu misol oddiy hazil aka misol emas. O'zingiz tanigan, bilgan matematiklarga berib ko'ring bu misolni. O'zingiz tanigan, bilgan matematiklarga shu savolni berib ko'ring. Qani nima qanaqa yo'llardan ketar ekan? Balkim bizlar ketgan yo'ldan emas, boshqa yo'ldan ketib bu misolni ishlab qo'yar. Javobi bizaniki bilan bir xil kelar balkim. Balkim ishlay olmas, yana ham bilmayman. Bu yerda hozir boshqacha noodatiy belgilash kiritamiz. Bu bir noodatiy belgilash kiritish. Shu paytgacha belgilash kiritib ishlanadigan misollarimizda oldin bu kabi belgilash kiritmaganmiz. Keyingi belgilashimiz esa keyingi tushunchamiz demoqchi edim belgilash deyotibman. Keyingi tushunchamiz Newton binomidan foydalanishimiz kerak. Newton binomi 7-sinfda o'tilibmidi yo 8-da boshidamidi yoki to'plamdamidi Newton binomi? 7-da o'tilibdi. Endi qarang, bu yerda noodatiy belgilash kiritish. Birinchi ish deyman-da. Birinchi ish men x ni t minus 1 deb olaman. Nega aynan t minus 1? Chunki qarang. Mana buni yoyib yuborganda kublik bilan men bu birinchi darajani yo'q qilib yuborishim kerak. Menga ma'lumotlar juda xalal beryapti. 4 ta sherigi 2 da. Iloji boricha minuslarni ham ko'paytirish kerak. Shunda qisqarib ketish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Shuning uchun minus orasi. Hozir ko'rasiz, qisqarib ketib bir ixchamroq ko'rinishga kelib qoladi. Endi ikkinchi ish qilamanda belgilash kiritganim joylab chiqaman ikkinchi ish. Buni olib kelib turib, bu yoqqa joylashtiraman, men bu yoqqa joylashtiraman, bu yoqqa joylashtiraman. Bu yerga joylashtirsam 5 karra t minus 1 ning 4-chi darajasi plus 20 karra t minus 1 ning 3-chi darajasi minus 40 karra t minus 1 va minus 17 minus 17 teng 0 bo'lyapti. Shu yergacha sizni qiziqtirgan savol bormi? Joylashtirganimiz bo'yicha x larni o'rniga hammasini joyiga t minus 1 ni joylab chiqdik. Savol yo'q-a? Hozircha. Xo'p. Nima uchun aynan t minus 1? Nimaga t minus 2 emas? Nimaga aytaylik 2 t minus 3 emas? Nima uchun aynan t minus 1? Chunki agar siz t minus 1 belgilashdan tashqari boshqa belgilash kiritadigan bo'lsangiz, bu misolingiz qisqarmaydi. Qisqarib ketish uchun majburmiz. Mana buni Newton binomiga ko'ra yoyamiz. Mana bu Newton binomi. Newton binomi. Xo'p, 5 ni o'zi yoyapmiz buni. T'ni 4-chi daraja bo'lgani uchun T'ni 4-chisi deb boshlaymiz. Minus 4 bo'lgani uchun 4 karra t bir marta kamayadi, bitta kamayadi, 4 emas 3 bo'ladi. Endi qarang, minus keldimi? Bu yoq plus edi. Plus minus plus minus aylanib kelaveradi. Agar ora minus bo'lsa, manfiy bo'lsa. Minus keldimi, endi plus. 4 da 4 dan 3 gacha ko'paytiramiz. Va t ni 3-chisi edi, bitta kamaytiramiz. 3 da endi 2. Va mahrajda 1 dan 2 gacha boramiz. Esingizga kelyaptimi? Endi minus. 4 dan 3 gacha kelgandik, endi 2 gacha boramiz. 4 karra 3 karra 2. Bilamasizlar, almashtirib yuboray. Tugagan bo'lmoq kerak. Hozir. Mana 2 gacha keldik. Endi mahrajda 2 edi, 3 gacha boramiz. 1 karra 2 karra 3. T'ni ikkinchisi edi, t'ni o'zi. Endi t'ni o'zimi keyingisida qolmaydi. Plus 1 deb qo'yaveramiz. Mana bunisi plus 20. Plus 20. Mana bu narsa Newton binomi. Mana shu. Endi bu kub formulasi a minus b ning kubi. Esizga kelyaptimi? Bu a kub minus 3a kvadrat b plus 3ab kvadrat minus b kubga qo'yib yoyamiz. 20 o'zi. 20 o'zi. Buni yoyib yuboryapmiz formulaga qo'yib.
Bu ham aslida Newton binomidan hosil bo'ladi. A kub joyiga t kub minus 3t kvadrat b, b imiz 1, plus 3t b imiz 1, minus 1 ni kubi, baribir 1. Endi mana 40 ni ochib chiqamiz, ko'paytir. Minus 40t, plusdan 40, minusdan 17 teng 0. Endi esa mana bu 4 bilan 2 ni qisqartiramiz, bu yerda 2. Bu bilan buni ko'paytirib yuborsangiz, bu yerda 6. Bu 3 bilan 3, 2 bilan 2 ketadi. Keyin mana 5 ni ichkariga ochib chiqasiz, har biriga ko'paytirib. Har biriga ko'paytirib ochib chiqasiz. 5 ni tan 4-inchisiga ko'paytirsangiz, 5 tan 4-inchisi. 5 ni bu 4 ga ko'paytirsak, minus 20 tan 3-inchisi. 5 ni 6 ga ko'paytirsangiz, plus 30 tan 2-inchisi. 5 ni mana 4 ga ko'paytirsak, minus 20 t. 5 ni bu 1 ga ko'paytirsam, 5 bo'lib qoladi. Endi 20 ni ochib chiqamiz. Har biriga ko'paytirib, 20 ni t kubga ko'paytirsak, 20 tan 3-inchisi. 23 ga ko'paytirsak, 60 tan 2-inchisi. 20 ni bu 3 ga ko'paytirsak, 60 t. 20 ni minus 1 ga ko'paytirsam, minus 20. Davomi minus 40 t. Plus 40. Minus 17. Teng 0 bo'lyapti. Endi nima qilamiz? Endi bu yerdan qarang. Minus 20 t kub. Plus 20 t kub. Bular qisqarib ketaman bular. Minus 20 t kub bilan plus 20 t kub. Ko'ryapsizmi? Nima uchun belgilash kiritganmiz? T minus 1 deb. Qisqarib ketishga imkoniyat paydo bo'ladi. Keyin qarang. 30 t kvadrat minus 60 t kvadrat. Bular hisoblashsa, kattasidan kichigini ayirib, kattasini ishorasi. Minus 30 t kvadrat. Keyin minus 30 t kvadrat bo'lyapti bu. Endi mana bunga qarang. Minusdan 20, plusdan 60 t. Minus 20 t, plus 60 t. Bu plus 40 t bo'ladi. Plus 40 t, mana bu yerda minus 40 t. Bular ketadi. Qisqarib ketadi. Endi nimalar qolyapti hisoblashmagan? Bu yerda 5 bor. Bu yerda minus 20 bo'lyapti. Bu yerda plus 40 bo'lyapti. Bu yerda minus 17 bo'lyapti. Ana shularni hisoblashtirishimiz kerak. Bu ikkovi 5 plusdan, 20 minusdan minus 15 bo'ladi. Minus 15. Minus 15 bor, plus 40 bor. Bu bizaga. Yoki mana bu bizaga. 30 minus 32 bo'ladi. 32 bilan plus 40 bu 8 ni beradi. Demak, bu narsa natija, mana bu natija, mana bu natija bizga. Bunga hech qanday hisoblashadigan yo'q. Qolgan hammasi hisoblashi bo'ldi. Demak, 5 tani 4-inchisi minus 30 t kvadrat. Xo'p, keyin esa plusdan 8, plusdan 8 teng bo'lyapti 0 ga. Savol bo'lsa, marhamat, kimda qanday savollar bor shu yergacha? O'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol aytavering. Savollaringiz bormi? Davom etkisam bo'ladimi? Endi bu yerda yana bitta belgilash kiritamiz. Esizda bo'lsa, bir xillik bo'lganini kvadrat darajasini belgilash kiritardik. T kvadratni y deb olamiz va joyiga joylashtiramiz, qarang. 5, mana bu 2 dan 4 marta katta bo'lgan uchun y ta kvadrati bo'ladi. Minus 30 kara mana bu y ta joyiga keltirib qo'yamiz. Plus 8, plus 8 teng bo'lyapti 0 ga. Bu oddiy kvadrat tenglama bo'lib qoldi. 5y kvadrat minusdan 30y plus 8 teng 0. Buni ishlash uchun diskriminantni bilamiz. B kvadrat minus 30 ni kvadrati minus 4 asi a'yimiz 5, c'yimiz 8. 30 ni kvadrati 900 bo'ladi. Minus 5 kar 4 20 160 bo'ladi. Bu bizaga 740 ni beradi. 740 degani 4 ga bo'lib olsangiz 4 kar necha? Bittadan bersangiz 4, 8 tadan bersangiz 32, 185 mi? Mana. Endi bundan y1 va y2 ni topish mumkin. y1 ni topsam, minus b bo'lish kerak. B'imizni o'zi ham manfiy, shuning uchun musbatini olamiz. Minus ildiz ostida d, bundan ildiz chiqarib yuborsangiz, ildiz olib yuborsangiz, 4 dan 2 chiqadi, ildiz ostida 185 qolib ketadi. Demak, 2 ildiz ostida 185 bo'lar ekan. Maxrajda 2a bo'lyapti, 2a'imiz esa 5. Suratdan shunday qavs qo'yib, bundan 2 ni chiqarib ketsak bo'ladi. 2 ni chiqarib ketsak, bu yerda 15 qoladi. Minus bu yerda ildiz ostida 185 qoladi. Maxrajda esa 2 kara 5 bo'lyapti. Mana bu 2 ni qisqarib ketadi. Shunda 15 minus ildiz ostida 185, maxrajda esa 5. Y2 nima bo'ladi?
Xuddi shuni mana bu orasi plusligi. y2imiz 15 plus iliz osti 185 bo'ladi. Maxrajda esa 5. Qarang, endi bizlar t kvadratda y deb olgan edik. Mana bu yerdan. Bo'laylik, aralashib ketmasin. Endi o'rniga olib borib qo'yish kerak. T kvadratni biz y degan edik. Birinchisi t kvadrat teng bo'ladi mana bunga. 15 minus ildiz osti 185 taqsim 5 ga. Juft darajali ildiz beradigan bo'lsak, bundan 2 xil natija chiqadi. Esizdami? Bundan 2 xil natijani qayerga chiqaramiz? Bu yerga chiqarsak. Birinchisi t1. Xullas, birinchisi t teng ildiz osti 15 minus ildiz osti 185 taqsim 5 bo'ladi. Ikkinchisi esa xuddi shuni 6 minusi bor. T teng minus ildiz osti 15 minus ildiz osti 185 taqsim 5 bo'ladi. Xo'p, endi 2 qo'yib, 2 qo'yib. T kvadrat teng y edi-ku? T kvadrat teng y ning joyiga endi bu safar mana plusligini keltirib qo'yamiz. 15 plus ildiz osti 185 taqsim 5. Bu ildiz bersa bundan ham 2 xil natija chiqadi. Natijasini qayga yozsam ekan-a? Qayga yozsam bo'ladi buni? Xo'p, buning natijasi 1 xullas. Ildiz bersak, birinchi ildizi t teng ildiz ostida 15 plus ildiz ostida 185 taqsim 5 bo'ladi. Keyingi ikkita ildizga ajralyapti-ku. Birinchisini mana bu yerga yozdim bir qo'yib, ikkinchisi esa xuddi ana shuni 6 minusligi bo'ladi. T teng minus ildiz ostida 15 plus ildiz ostida 185 taqsim 5 bo'ladi. Hali ham javobimiz chiqqani yo'q. Endi 1 2 bu 3 3 deylik buni. 3 mana 4. Mana 4. Xo'p, yozib olishda qarang. Birinchi screenshot qilib olasizda, birinchi mana doskani yozasiz, qarang. Birinchi. Mana birinchi ishlarni shunday yozasiz bu yog'ini, keyin yana pastdan buni yozib olasiz. Keyin mana bunda yozib kelasiz. Mana bu yerdan chiziq tortganman mana qarang. Aralashib ketmasin deb. Do chiziq. Buni bu davomi, mana bu davomi. Birinchi bu, keyin bu. Mana doska buniki. Mana ochiq qolgan, shuni chegarasida turibdi mana. Hozir bizaga sig'may qoldi. Endi qarang. Mana bu yerda o'chirishim kerak. Bu yerda savol bo'lmasa, screenshot qilib olsangiz, men mana shu joyda o'chiraman. A siz esa yozib olishda buni davomidan yozib ketaverasiz. Chunki tahlil qilishingiz kerak yana bir marta. Narsani. Bo'ldi. Yaxshi, men mamnun o'chirib tashladim. Bular ketdi. Bular ketdi. Bu ham ketdi. Xo'p, x ni endi birinchi ildizi. X teng t minus 1 deganmiz-ku. T ni birinchi qiymatidan 1 ni ayiramiz. T ni birinchi qiymat mana, men bu yerga yozganman, ayla. Demak, t ni joyiga qiymatini keltirib qo'yamiz. Ildiz ostida 15 minus ildiz ostida 185 taqsim 5 ayro 1, ayro 1. İkinci qiymati x teng xuddi shuni minusligi mana. Mana ikkinchi qiymat, 6 ta minusi bor. Minus ildiz ostida 15 minus ildiz ostida 185 taqsim 5 minus 1 mana, 1 ayirishimiz kerak. Minus 1. Mana t ni ikkinchi qiymatidan 1 ni ayiryapmiz mana. T ni mana bu qiymatidan 1 ni ayiryapmiz. Endi 3-chi qiymati x ni. Men bularni o'chirib tashlayapman yana. Bularni chunki tushundingiz. 3-chi qiymati mana bu. X teng t ni bu qiymatini olib, bu yoqqa joylashtiramizda 1 ni ayiramiz. Ildiz ostida 15 plus ildiz ostida 185 taqsim 5. 3-chi qiymati mana bu. Buni olib kelib bu yoqqa joylashtirdik va 1 ni ayiryapmiz. 1 ni ayiryapmiz. 4-chi qiymati x teng endi mana bu t ni joyiga 4-chi qiymatini shunday olib kelib turib, bu yoqqa joylaymizda 1 ayiramiz. Minus ildiz ostida 15 plus ildiz ostida 185. Xo'p, taqsim 5 minus 1. Mana 4-chi qiymati bo'ldi. Bo'ldi, mana shu tenglamani ildizlari qani desa, mana uning 4 ta ildizi bor. Mana shu tenglamani yechimi 4 ta 1 2 3 4 mana. Ana shu uning javoblari. Savollaringiz bo'lsa, marhamat. Kimda qanday savollar bor? Siz bu davom ettirmaydimi? Yo'q, yo'q, bu shunday qola.
Aşina qo'rqinchli ko'rinishda katta katta ildiz, bildiz deb javob chiqar ekan. Bundan boshqa yechim yo'q. Mana men degan matematikka ham ishlatsangiz ham barcha chiqara. Mana shu javob chiqa. Chunki to'g'ri ishlari 100% to'g'ri kafolat beraman, bu YouTube'ga ham chiqadi. Aniq. Hech qayerda xato yo'q. Chunki 10 marta urinadim. Juda ham azob berdi. Juddalarda azob berdi. Çünkü bitta misol chiqmay qolsa ichimni yuvuramanda to shuni javobini chiqarmagim uchun tushlarimda ham ishlab chiqadigan adatim bor. Uyqumda ham ishlab chiqaman deb o'ylaydi, uyg'onib ketib, keyin uyg'onsam mutlaq boshqa misol bo'lib chiqqan bo'ladi. Boshqa misol ishlayotgan bo'laman. Xullas. Ishladik. Endi boya 5-inchisi yana qayerdadir kamchilik bormi? 5-ti to'g'risi. Tan berdim, lekin 5 agar to'g'ri berilgan bo'lsa, tan olsam mardlik 5 ni men chiqara olmadim. 4 ni chiqardik. Lekin 5 ni ilojsiz u narsa. Xato kamchiligi bor deb o'ylayapman. Bo'lmaganda chiqaydi-ku. Yoki uni ham belgilash kiritish kerakdir, balkim. Maktabda bularga vaqt qolmaydi. Boshini ko'rishga vaqt qoladi 45 minutda. Bu ders yana yangi mavzu o'tish kerak. Bular qolib ketadi. Shunday zo'r misollar. 45 minut minutda pastda 10 minut 15 minutda yo'qlamaga bir kishi keladi. O'quvchilarni yo'qlama qilib ketadi. 35 minutlar darsga qolgan bo'lsa, yo'qlama qilib ketib, chalg'itib ketgandan keyin u bolalarni 8-sinf bolalar bilasiz, qaynab qolgan barisi. Eng gijjala uyg'ongan payti bo'ladi u payt. Ulan birovga o'tib uyishi qilib buni berib yuborganingiz bilan baribir foydasi yo'q, o'quvchilar ishlamaydi. Boshqa yengilroq misolni beramiz. Chunki bu olimpiadaga saralab oladigan misollar sarasiga kiradi. Ha? Nimani? Misollar ishlashga 8-sinf sinflarda ungimayapti. Ko'p berilgan nihoyatda. Yo'q, kam u bitta mavzuda 10 ta 15 ta misol bor. Nega sekir? Ha, maktabda aytyapsizmi? Maktabda dars beryapman. Shunday. Baribir ozroq o'zgartirish kiritish kerak tizimimizga. 45 minutdan emas. Boshqacha o'ylab topish kerak. Boshqacha qilish kerak. 32 yil mustaqillikka erishgan bo'lsak, o'sha ichida rezultat kutilganda emas, bari hamma repetitor bilan o'qisha kiryapti. Maktabni bilimi bilan emas, tan oladigan achchiq haqiqatda effekt bermayotgan tizimni sudrab yuribmiz. Mayli bir gap bo'lar. Xo'p, bizlar siz bilan kvadrat tenglamaga keltirib ishlanadigan matnli masallarda nechinchisida qoluvdik? 409 ni tahlil qilmadik. 407 ni oxirgi 407 edi siz. 407 ni tahlil qilmadik. 408 ga o'tsam bo'ladimi? 408. E'tibor bering, 166-chi betni oching, 408-chi masala. 408 ga e'tiboringizni qarating. 408 da aytayaptiki, ikki guruh mutaxassislar birgalikda ishlab qishloqda yangi qurilish shifoxonani zamonaviy tibbiyot asbob-uskunalar bilan jihozlash va ularni sozlash ishlarini 12 kunda tamomlashdi. Shu nima kerak? Bitta ish bor ekan, ikkita guruh bor ekan. Ha, guruh, birinchi guruh. Ha, bunisi ikkinchi guruh. Mana bu yerda ish bor.
Şu ikkalasi birgalikda şu ishga o'rnasa, birgalikda o'rnasa, ishni 12 kunda bajarib bo'lar ekan. 12 kunda tamomlar ekan. Birgalikda 12 kunda bajarib bo'lar ekan. Endi aytayapti bizaga, agar guruhlardan biri shu ishni ikkinchisiga qaraganda 10 kun kam vaqtda uddalay olsa, demak bitta-bitta ishlaganda qarang. Birinchi holatda mana shu ishimiz bor ekan. Shu ishga faqatgina birinchi guruhda o'zi o'rnagan. Birinchi guruh. Ikkinchi guruh kelmagan yordamga. Ikkinchi holatda esa mana ish bor. Bu ishga ikkinchi guruhda o'zi o'rnagan faqatgina. Ikkinchi guruh. Birinchi guruh kelmagan yordamga. Tushunyapsiz-a? Bu tamomlagan vaqti t bo'lsa, bu aytayaptiki, qarang, jumlani qayta o'qiyman. Agar guruhlardan biri shu ishni ikkinchisiga qaraganda 10 kun kam vaqtda o'talay olgan bo'lsa, bu t vaqt t kunda o'talagan bo'lsa, bu 10 kun kam vaqtda deyapti. 10 kun kam degandan keyin bunga qaraganda 10 kun kam. T kun bo'lsa, bu endi t minus 10 kun bo'ladi. Minus 10 kunda ishlagan. Endi aytayaptiki, har bir guruh alohida ishlab, uni necha soat, necha kunda tamom kunda bajaradi, bajara oladi. Demak, t-ni toping va t minus 10 ni toping. Nima bo'ladi deyapti. Ishimiz A. Buni ishlash tezligi va 1. Buni ishi ham yana o'sha A, A o'zgarmagan ish miqdori. Faqat ikkinchi guruhda ishlash tezligi va 2. Buni ishlash tezligi va 1, ish miqdori A, o'sha A. Buni ishlash tezligi va 2. Birinchi tenglama. Kerakli formulamiz A teng VT. Tasvir ko'rinyaptimi? Hammasi joyidami? Flamaster. Tuyapti flamaster. Demak, A teng VT bu toza ham tugagan ekan. Qarang. Birinchi holatda, mana holatda, mana bunda ish miqdorimiz A. Ish miqdor joyiga A, bu kerakli formulada. A tezlikni joyiga esa ikko birgalikda ishlayapti. Birgalikda ishlagandan keyin buni tezligiga siz buni tezligini qo'shasiz. V1 ga V2 ni qo'shasiz, chunki bir-biriga yordam beradi. T vaqti joyiga esa birgalikda 12 kunda bajargan. 12 kunda. Mana, endi esa ikkinchi tenglama. Bu bo'yicha tenglama qilamiz. Demak, ish miqdori A A teng V ni joyiga tezligi V1 T vaqti joyiga T minus 10 kun. T minus 10 kun. Endi 3-tenglamamiz. Ish miqdori A. A tezligi V2 vaqti esa T. V2 T. Endi bizlar shu yerdan T ni topib chiqishimiz kerak. Buni qanday qilamiz? Xo'p. Pastga qarab ikkon qo'shib yorsak, ha? Qo'shib yorsakda, anakay bo'ldi. Mana buni ochib chiqamiz ikkinchi tenglamani. Shunda bu nima bo'ladi? A teng V1 ko'paygan T. V1 ko'paygan T. Bu yoqqa ochib chiqadigan bo'lsak, minus 10 ko'paygan V1 bo'ladi. Endi bunisi A teng V2 ko'paygan T. Pastga qarab qo'shib yorsak, A'ga A'ni qo'shamiz, 2A bo'ladi. Teng V1 T'ga V2 T'ni qo'shamiz. V1 T'ga qo'shamiz V2 T'ni. Bunga esa hech qanday sherik yo'q. Shuning uchun 10 V1 ni o'zi minusdan. Bundan shunday qavs olib, T'ni chiqarib ketsak bo'ladi. 2A teng shunda T'ni chiqarib ketsak V1 plus V2 T chiqyapti. Minus 10 V1. Minus 10 V1. Bu yerda tenglamamiz ko'p noma'lum yo'q ketdi-ku. V1 plus V2 bo'lar ekan. A ni joyiga buni joylashtirsak 12 A ni joyiga mana bu yerda olib kelsakda mana bu yerda olib kelib turib, mana bu yerga A ni joyiga joylashtirsak, shunda 2 karra bo'lyapti. 12 ga ko'paysa, mana bu ikkimiz. Mana 12 ga ko'paysa 24 karra V1 plus V2 bo'ladi. Tenglik V1 plus V2 ko'paygan T minus 10 V1.
Xo'sh, ana endi. Ana endi. Weber vehiklarni topsak bo'lar ekan u yoqdan. Ya, to'xtang. Buna qilmaylik. Qiylashib ketyapmiz-u, tini topsak bo'ldi-a bizlar. Nima qilamiz? Mana tenglamalar qilib tashab. Tini topsak bo'ldi-ku. Tini topish uchun bizaga mana bu yerdan Weberni topaylik birinchisidan. Birinchisidan Weberni topsak, bu yoqqa bo'lishib o'tadimi? Weber shunda A ni maxrajiga t minus 10 o'tayapti. Bundan V2'ni topsangiz, bu yoqqa bo'lishib o'tadimi? V2 shunda A taqsim T bo'ladi. Mana bu Weber joyiga va V2'ning joyiga mana topgan tenglamalarimiz joylashtirib tashlaylik. Bo'ldi, ishimiz bitar ekan. 12 ni bu yoqqa bo'lishib o'tkizib yuborsak ham bo'ladi yoki o'tkizmasak ham bo'ladi. Xullas, A teng, A teng. Mana bundan Weber joyiga buni olib kelib qo'yamiz. Mana Weber joyiga mana bu A taqsim T minus 10, A taqsim T minus 10. Plus plus V2'ning joyiga mana A taqsim T, A taqsim T. Ko'paygan mana bu 12. Mana bu 12. Bu yerdan A ni olib chiqib ketamiz. A ni olib chiqib ketadigan bo'lsak, bu yerda 1 qoladi, maxrajda T minus 10 qoladi. Plus bu yerdan ham A chiqib ketadi, 1 qoladi, maxrajda esa T qoladi. Ko'paygan 12. Ikkala tomon nimaga bo'linadi? Kim fikr bildira oladi? Ikkala tomon nimaga bo'lib yuborsak? A ga bo'lib yuborsak bo'ladi. A ga bo'lib yuborsak, A ni A ga bo'layapsiz 1. Anaga bo'lib yuboryapsiz. Bir o'zi yozmasangiz ham bo'ladi. Mana bu yerdagini. Chunki ko'payish bo'lyapti. Endi mana bunga t dan maxraj, mana bunga esa t minus 10 dan maxraj. Shunda suratda bo'lib qoladi. T ni 1 ga ko'paytirsak t, t ni 10 ga ko'paytirsak minus t minus 10 xullas. T minus 10. Maxrajda bu ikkani ko'paytmas bo'lib qoladi. T ni t ga ko'paytirsak t kvadrat, t ni 10 ga ko'paytirsak minus 10 t. Va 12 ga ko'payapti. Bu yoqqa ko'payishib o'tadi. Mana bu 1 ga ko'payishib o'tsa t kvadrat minusdan 10 t ni o'zi bo'ladi. Tenglik, mana bu tenglik. T ga t ni qo'shamiz. 2 t minusdan 10, minusdan 10 ko'payapti 12. Ichkariga ochib chiqamiz. O'shanda t kvadrat minusdan 10 t. Ichkariga ochsak 12 ni 2 ga ko'paytiryapsiz, 24 t. 12 ni 10 ga ko'paytiryapsiz, 120 bo'ladi. Buni bu yoqqa o'tkazamiz, buni ham bu yoqqa o'tkazamiz. Shunda t kvadrat minus 10 t kutib oluvchi bular 24 ni bu tomonga ayirish bo'lib o'tyapti mana. A minus 120 esa bu tomonga plus 120 bo'lib o'tyapti. Tenglik nol mana. Bu ikkalasini qo'shib yuborsangiz 10 minus 10 t plus 24 t bu bo'ladi. T kvadrat minus minuslikdan 10 t, minuslikdan 24 t, minuslikdan 34 t. Plus 120, plus 120 tenglik 0 bo'lyapti. Mana 0 ga tenglashyapti. Yig'indisi 34 ni beradigan, ko'paytmasi esa 120 ni beradigan. 30 kara 4 desam maylimi? Demak, T1imiz 30 ga teng, T2imiz esa 4 ga teng. Haqiqatan ko'paytmasi 120 ni beradi, yig'indisi esa 34 ni beradi. Bizlarga birinchisini vaqti 4 deb ola olmaymiz. Agar bu 4 kun bo'ladigan bo'lsa, 4 kundan 10 kun kam bo'lishi mumkin emas. Manfiy kun bo'lib ketib qoladi. Mana 4 kun bo'lsa. Shuning uchun buni ololmaymiz. Ololmaymiz. Agar buni 30 kun desak, t-imizni, t 30 kun javobimiz. Javobi. Xo'p, mana bu 30 kun bo'ladi. Bu esa 30 kundan 10 kun kam, bu esa 20 kunni beradi. Shunday ekan, javobimiz ikkinchi guruhimiz 30 kun ishlagan, birinchi guruhimiz 20 kun ishlagan. 20 kun va 30 kun. 20 va 30. Javob chiqdi mana. Tenglamalari, ishlanishlari, chizmalari ana shunday tartibda ishlab ketasiz. Foydalanilgan formula mana bu. Alohida ishlagani uchun V1 o'zi, V2ni o'zi bo'lyapti. Birgalikda ishlagani uchun bir-biriga yordam bergan, qo'shilgan. Bularni siz oldin ham ko'rgansiz. 7 sinfdami? Adashmasam juda ko'p shunaqa ishga oid ishlovdik, to'plamdan ham ishlovdik. Esizda bo'lsa agar. Nima qilaydi askani? O'chirib tashlaymi? Marhamat, savol bo'lsa aytingizlar. Mana suratdagi ana ikkinchi tenglamani tegira. Mana berdim? Yo'q, bu tomonda. Man berma. Ikkinchi tenglamani tegira. Hozir bo'lib yordingizmi? Ikki tengsizlik ikki tomonini. O'shani ko'ryapsizmi? Mana berma. Mana berma. Mana shu, aha. Shu tomon. Ani chiqazib yormasdan umumiy maxraj qilib olib ketsak bo'larmidi shuni? Bo'lardi-yu, lekin qiyin bo'lib ketardi. Hozir bir xillik bo'lsa chiqarib ketish qoidamiz bor edi-yu. Mhm.
Agar A chiqmasa, ikkita noma'lumlikka kelib qolasiz va u baribir A borib-borib A qisqaradi. Mana bu yerlarda ham A hosil bo'ladi-da, mana bu yerlarda ham A keladi. Hammasida A qatnashadi. Buni yoppasiga bar oxirda A ga bo'lib yorardingiz-da, keyin bu ko'rinishga kelasiz. Ixchamroq ko'rinishga kelasiz. Hozir mana bu yerda ham A qatnashgan bo'lardi, bunda ham A qatnashgan bo'lardi. Agar A ni qisqartirmaganimizda hammasida A qatnashardi yoppasiga. Keyin bizlar baribir oxirda A ga bo'lib yorardik, bu ham yo'qib ketardi, bu ham yo'qib ketardi, bu ham yo'qib ketardi. Tushunyapsizmi? Hozir bizlar vaqtida yo'q qilganmiz, shuning uchun bular kelmagan mana bular. Hammasida A qatnashib qolgan bo'lardi. Tushunyapsizmi? Hozir endi bu shart emas. Agar A ni qisqartirmaganimizda savolingiz shundan iborat bo'lyapti. A ni bo'lib yubormaganimizda ham yechimi chiqarmadi. Xo'p, yechimi chiqardi. Mana bu holatda hammasida bunda ham A, bunda ham A, bunda ham A bo'lib qolgan bo'lardi va oxirda baribir yana A ga bo'lib yuborib ishlagan bo'lardik. Hozir bizlar vaqtida chiqarib bo'lib yuborganmiz yoki bunday qilib A ga bo'lib yubordim demangda, mana bu yoqqa bo'lishib o'tdi deb oling. Yanada ham soddaroq bo'ladi. A ni A ga bo'ldik, bir bo'ldi deb oling. Tushunyapsan? Bir xillik bo'lsa, bu chiqib ketdi deb oling. Mana A chiqib ketdi, bu yerda joyida bir qoldi, joyida bir qoldi. Keyin A bu tomonga ko'payish bo'lib turgan edi. Tenglikda o'ng tomondan chap tomoniga bo'lishib o'tdi. A ni A ga bo'ldik, bir bo'ldi deb tasavvur qilib keting. Mana shunday qilib. Unda ham ishlasak chiqardi, faqat bizaga halal berardi. Halal beruvchidan qutuldik. Yana boshqa savollar bormi? Savolingizga javob oldingiz, ha? Reaksiya bildiring. Xo'p. Javob ko'ngildagidek bo'ldimi yoki unchalik to'liq javob ola olmadingizmi? Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, o'chirib tashlasam maylimi? 48 ketdi. Bo'ldi, ishlab qiz. 49 debman, tavba qildim. 409. Zoom o'chibdi-ku, ko'rinib qoldi shishadan. Davom etkizamiz. Endi 409. 409. 409 da aytayaptiki, bizaga kvadrat shaklidagi tunukadan 6 cm tenglikdagi tunuka qirqib olindi. Demak, kvadrat shaklida tunuka bor ekan. Uni tomoni noma'lum, bu x, bu x. Shundan 6 ga 6 bo'lgan 6 cm bu yoqdan, 6 cm bu yoqdan tunuka qirqib olindi deyapti. Shuni ichkarisiga yozay. 6 cm bu yoqdan qirqib olindi. 6 cm xullas bu yoqdan qirqib olindi. Bunaqasiga 6, bunaqasiga 6. Mana qirqib olingan tunukadan. Qolgan qismining yuzi 135 cm kvadratga teng. Mana bu qolgan qismi, mana shu yuzasi 135 cm kvadratga teng ekan. Bizaga aytayaptiki, kvadratning dastlabki o'lchamlarini toping deyapti. O'lchamni toping. Buni nima qilamiz? Bizlar buni yuzasini topsak, buni yuzasi birinchi yuza a kvadrat orqali topiladi, tomoni esa 6. 6 ni kvadrati bo'lib, bu 36 ga teng bo'lib qoladi. Dastlabki yuza s bu a kvadrat tomoni x bo'lgani uchun x kvadrat bo'lgan. Keyin mana bu jamiki yuzadan s1 yuzani ayirganman. Jamiki yuzani s0 deyapman. Hamma yuzani, hammasi mana bu kvadratcha kiradi ichiga. S0 dan s1 ni ayirganman, bu s kelib chiqqan. X kvadratdan ayirganman 36 ni, teng bo'ladi mana 135 kelib chiqqan. Nimaga ayirdim? Bu yuzacha mana jami katta kvadratni yuzasini x kvadrat dedik. Buni yuzasini esa 36 ga teng bo'lib qoldi mana. Qirqib tashadi degani, ayir tashang degani. Mana bu yuzadan mana bu yuzdan olib tashang degani. X kvadratdan 36 ni olib tashang, qolgan yuza kelib chiqadi 135 ga teng ekan. Bu yoqqa o'tkazib yuboring. Shunda x kvadrat teng 135 + 36 bo'lyapti. X kvadrat teng
36'ya 35'ni qo'shamiz mı? Unaqa qilmang. Mana buni bizlar 9 kere necha desek bo'ladi? 9 kere 45 desek bo'ladimi? Buni 9 kere 4 desek bo'ladimi? Bu yerdan shunday qavs qo'yib 9 ni chiqarib ketsak bo'ladimi? 9 ni chiqarib ketsak, ichkarida 45 qo'shilgan 4 qoladimi? Endi x kvadrat teng 9 kere bundan 49 bo'ladimi? Ha? Eshitaman. 9 da 45 ga ko'paytiring. Mana 1 35 berib ketadi-ku. E? Xatomi? 36 ketadi. Bu 9 kara 45 emas-ku. Nimaga odam aralab ketyapsiz? Nima emas? 9 kara necha? Bittadan beramiz. Bittadan beramiz. 9 45 15 bo'lar ekan. Mana 9 chiqarib ketamiz endi. X kvadrat teng 9 chiqarib ketsak 15 qo'shilgan 4. Buni qo'shib yuboradigan bo'lsak 19. X kvadrat teng 9 kere 19. Endi ildiz berib yuboradigan bo'lsak buning natijasi x teng 3 chiqadi, ildiz ichida 19 qoladi. Endi savol tug'iladi. Abzar, ildiz berganimizda bitta plus bitta minus chiqarayotgandik-ku. Nimaga hozir bundan bitta plusligini olyapmiz? Minusligi qayda qoldi? Chunki deganda tomon manfiy bo'lmaydi. Musbatini olaverasiz, minusligini olmang. Tushunarlar? Davom etkazaman. Savol bo'lsa marhamat. Shu yergacha kimda qanday savollar bor? Bu ildizda qovuramiz shunday. Shuna javob bo'ladimi? Ha, A, B, C da javoblardan aynan shuni izlashimiz kerak. Endi 410 ga o'taman, maylimi? Savol yo'qmi? Chek nima qilyapti? Dastlab 40 olinmasdan oldin mana shunaqa o'lchamda tomoni shu o'lchamda bo'lgan. 3 ildiz ostida 19 bo'lgan. 40 olinmasdan oldin mana uzunligi. Mana bu uzunligi. 3 ildiz ostida 19 bo'lgan. Kvadrat tomoni. Xo'sh, endi keyingi 410 ga o'tayapmiz. 410. 410 da aytayaptiki, to'g'ri burchakli uchburchakning yuzi, to'g'ri burchakli uchburchak bor ekan. Mana shu to'g'ri burchakli uchburchakning yuzasi S uchburchak yuzasi teng bir yuzi 80 santimetr kvadrat. Santimetr kvadrat. Endi bizaga aytayapti, agar katetlarning biri ikkinchisidan 31 santimetr katta bo'lsa, bir katetni A desak, bu katet bundan 31 santimetr katta. 31 santimetr katta. Bu degani mana A'ga qo'shing degani 31 ni. Agar katetlardan biri ikkinchisidan 31 santimetr katta bo'lsa, shu uchburchakning katetlarini toping debdi. To'g'ri burchakli uchburchakni yuzasi A'ga B katetni ko'paytirib 2 ga bo'lishim kerak. 180 uchburchak yuzasi mana 180 ga teng. A ni A ga teng deymiz. B esa undan 31 santimetr katta, ya'ni A ga 31 qo'shganimiz va mahrajda 2 bor. Buni bu yerga proporsiya qilib o'tkazib yuboramiz. Ko'paytirsak 360 bo'ladi. Buni ichkariga ochib chiqamiz. A kvadrat plusdan 31 A bo'ladi. Buni bu yerga o'tkazamiz. Shunda A kvadrat plusdan 31 A bu yerga o'tsa minus 31. Xohlasangiz teng 0 deb oling, bu yerda 0 qoldi deb xohlasangiz bu tomonda teng 0 deb oling. Bu sizning xohishingiz. 360 ku mana. 360 mana. Endi minus 31 ni beradigan, minus 31 ni beradigan, ko'paytmas 360 ga teng bo'ladigan ikkita son o'ylaymiz. Nima desak bo'ladi? 9 kara 40 desam bo'ladimi? 40 kara 9. 40 ni 9 ga ko'paytiring, 360 ni beradimi? Beradi. Minus 31 ga teng bo'lish uchun bunda manfiy bo'lish kerak, bunda manfiy bo'lish kerak. 40 tami bundami? 40 ta manfiy bo'lsa, demak, A ni birinchi qiymati minus 40 ga teng ekan, A ni ikkinchi qiymati 9 ga teng ekan. Bizlar mana buni ololmaymiz. Nimaga deganda, chunki tomon manfiy bo'lishi mumkin emas, uchburchak tomoni. Buni ola olamiz bizlar. Demak, bir tomon 9 ga teng ekan, ikkinchi tomon esa 9 ga 31 da qo'shing, mana bu 31 da 40 ga teng bo'lib qoladimi? Javobimiz katetlari 9 va 40 ga teng. Va 40 ga teng. Tushunarli bo'ldi, ha? Savol yo'qmi?
40 qaydan kelib chiqdi? Bu yerda 40 ta olganimiz yo'q har holda. Buni olganimiz yo'q. Bu olinmaydi. Ha, men bu yerga olib borib qo'ydik. 31 ni qo'shgandik, 40 chiqdi. Ana shu yerda 40 ta olyapmiz. Bu yerda 40 ta emas. Davom etsa maylimi? Ustoz? Eshitaman. Ana birinchi masala bo'yicha anaqadi. Qarang, ana ildizda 54 chiqyapti-yu, 57. O'sha 40 matdan oldin katta kichik bo'lmayapti, mezasi? Yo'q. Mana birinchi x kvadratmi? Yuzasi dastlabki yuza? Qarang, jami 3 burchak, jami 4 burchakning yuzasi x kvadratmi? X'imiz bumi? 3 ildiz ostida 19 ning kvadrati necha bo'ladi? Bunga ham ta'sir qiladi, bunga ham ta'sir qiladi. Shunda bunga ta'sir qilganda 9, bunga ta'sir qilganda ildiz bilan ketadi-da 19. Ko'paytirsak 9 x 9 81 ni 1 8 dilda, 9 x 1 9 8 dilda bilan 17. 171. Buni yuzasimi bular 36 mi? 171 dan 36 ni ayiringchi, 135 chiqadimi? 135 chiqadi. Bu katta yuzadan mana bu yuzani olib tashlang, qirqib tashlang. 171 dan 36 ni olib tashlang. Shunda 135 yuza qoladi. Tushunyapsizmi? Xo'p, keyingisi 411. 411 da aytayapti. 30 kilometr masofani velosipedchilardan biri ikkinchisiga qaraganda 20 minut tezroq yetib boribdi. Demak, mana bu A manzil bor va B manzil bor. Bu manzil orasidagi masofa 30 kilometr. Shuni ikki xil ikkita velosipedchi harakatni boshlagan. Birinchi, ikkinchi. Biri ikkinchisiga qaraganda deyapti. Biri ikkinchisiga qaraganda 20 minut tezroq bosib o'tdi deyapti. Bu birinchisi, mana bu ikkinchisi. İkincisi birincisiga qaraganda 20 minut tezroq. Tezroq deyapti. Strelka qo'yapman, bunga qaraganda deyapti. Demak, buni vaqtini t desam, t vaqt, t soat yoki t minut desam, birinchisiniki t bo'lsa, ikkinchisiniki qancha bo'ladi? İkincisi şunda. T minus 20 minut bo'lyapti. Minutdan soatga o'tkazib tashlang, 20 ni soatga o'tkazish uchun 60 ga bo'lamiz. Shunda t minus bular qisqarsa 1 taqsim 3 soat kelib chiqyapti. Mana bu ham soatda bo'lyapti. Endi qarang. Bizaga aytayapti. Birinchi velosipedchining tezligi ikkinchisidan 3 km taqsim soatga ortiq. Bu birinchisi ikkinchisiga qaraganda tezligi 3 km taqsim soatga ortiq ekan. Bunga o'tib ketib qoldik. 3 km taqsim soatga ortiq. Hozir men mamning tezligini v desam, buniki nima bo'ladi? Buniki bunga qaraganda 3 km ortiq. Buniki v bo'lsa, birinchisi shunda v plus 3 bo'ladi. Tushunarli? 3 km taqsim soatga ortiq. Birinchisi, ikkinchisidan. Ustoz? Eshitaman. Mana 20 minutga tezroq deganda T'ga kenchisini qo'shib olmaymizmi? Kenchisi T plus 20 bo'lmaydimi? Vaqt kam sarflagan bo'ladi-yu. Tezroq. Tezroq bordi. Masalan, bu 60 minutda borgan bo'lsa, 20 minut tezroq borgan bo'lsa, shunda qancha minutda borgan bo'ladi? U 60 minutda borgan, unisi 20 minut tezroq borgan. Pastdagi qancha minutda borgan bo'ladi, fikringiz? 40 minutda borgan bo'lamiz. Ayir topyapmizmi? Demak, mana ayir topgan ekanmiz. Mana buni ham. Tushunarli? Davom etkizaman. Har bir velosipedchining tezligini toping deyapti. Bizani formulamiz S teng VT. S teng VT. S ni joyiga birinchi velosipedchi uchun. Birinchi velosipedchi uchun. Xo'p, ekran chimchilasangiz yaqinlashadi. Yaqinlashtirib ko'rishingiz mumkin. Birinchi velosipedchi uchun S ni joyiga qancha masofa? A dan B ga borish uchun S ni joyiga 30 km. Birinchisi uchun birinchisi tezligi V plus 3. V plus 3. Vaqti, birinchisini vaqti mana bu yerda T. Ikkinchi velosipedchi uchun
Esni joyga masofa unga ham 30 tenglik. Tezligi ikkinchisining tezligi v, ikkinchisining tezligi v. Vaqt esa t-1/3. t-1/3. Bundan t-ni topib bu yoqqa olib kelib qo'yish kerak. Bundan t-ni topsak, mana qovus pavusi bilan bu yoqqa nima o'tadi? Bu tomonga t-ni topsak, 30 ni maxrajiga bo'lishib o'tadimi v plus 3. Shunday olib kelib turib, bu yoqqa joylashtiramiz. 30 teng v ko'paytirilgan 30 v plus 3 minus 1/3. Endi bunga maxraj 3tadan, bunga maxraj v plus 3tadan. Shunda nima bo'ladi? 30 teng v ko'paygan 3 kere 30 90 bo'ladi. Minus 1 ni har biriga ko'paytirsak minus v minus 3. Maxraj desa bu har biriga ko'payami? 3v 3v plus 3 kere 3 9. Mana bunu maxrajda bir borda proporsiya qilib yuboramiz. 30 ko'payadi 3v plus 9 ga. Mana 3v plus 9 bu yerga ko'payish boryapti 30 ko'payashunga. A bir esa bularga ko'payish borish kerak. V ko'paya, bir ni v ga ko'paytirsak v ni o'zi 90 dan 3 tayirsak 87 mi? Minusdan v. Tushunarli bo'ldimi? Shu yergacha. 90 dan 3 tayirdik 87 minus v mana minus v. 30 ni ochib chiqamiz, v ni ochib chiqamiz. 30 ni ochib chiqsak 90 v plus 30 ni 9 ga ko'paytirsak 270 teng bo'ladi. Mana v ni ochib chiqsak 87 v minus v ni bunga ko'paytirsak v kvadrat. Bularni hammasini bu yerga o'tkazamiz. Shunda v kvadrat bu yerga o'tsa plus o'tadi v kvadrat bo'lib. 90 v dan bu 87 v ayirishib o'tadi. 90 v dan 87 v ni olib tashlasak necha v qoladi? 90 v minus o'tyapti. Plus 3 v qoladi. Va mana 270 ga hech nima teginganimiz yo'q. 270 ni o'zi teng 0. Shunday ko'paytiruvchilarga ajratingki ayirmasi minus 3 chiqsin. Minus 3. Bormi shunaqa qilib olish imkoni? 20 270 ni. Shunday deb olishimiz kerak. 5 kere 2 mana bu 3 kere 3 kere 9 va 2 kere 5. Bor ekan. 15 kere 18. 15 kere 18. Mana 270 ni sig'magan uchun bu yerga nima qilyapman? 15 va 18 desak, 15 ni 18 ga ko'paytirganimizda 270 ni beradi. Nima deysiz? Qana bilasiz shuni? Mana uni bunday dedim. 3 kere 9 3 kere 9 27 ni berdi-ku. Keyin mana bu 10 da 5 kere 2 dedim. 5 kere 2 dedim. 5 kere 2 10 da beradi. Shunda 3 bilan 5 ni ko'paytirdim 15, 9 bilan 2 ni ko'paytirdim 18. Lekin baribir ham bittasi manfiy bo'lishga majbur. 3 minus 3 deb berish uchun ko'paytmasa esa musbat bo'lish kerak. Bunda diskriminant 0 dan kichkina chiqib qolyapti. O'ttiz deb bu yoqqa olib kelib qo'yganimiz diskriminant 0 dan kichkina chiqib qolyapti-da. O'ttiz kilometr masofa to'g'ri. Velosipedchi biri ikkinchisiga qaraganda 20 minut tezroq bordi. 20 minut degani 1/3 soat bo'lyapti. Xo'p, keyincha 1/3 soat bo'lyapti 20 minutimiz. Birinchi velosipedchining tezligi ikkinchisidan 3 km/soatga ortiq edi. Birinchisi ikkinchisidan 3 km/soatga ortiq edi deyapti. Har bir velosipedchining tezligi qanday? Bu yerda tezlik yo'q. Diskriminant 0 dan kichkina. Yoki qayerdadir adashib ketdimmi? Minus tenglamani yozishda. Bunga 3tadan berdim, bunga v plus 3tadan berdim. 30 teng tezlik joyiga v plus 3 ko'paygan t. Bu joyga tezlik v t minus 1/3 qo'ydim. Tezlik kattaroq bo'lgani qanday ko'proq vaqt sarflaydi? To'g'ri-da. Bir ikkinchisiga qaraganda 20 min tezroq bosib o'tdi. Tezlik kattasi
vaqti kamroq sarflash kerak. Biz hozir tezkaroq qo'ydik. Tezlik kichkinasi vaqti kamroq sarflardi. Mana qarang. Vaqti kamroq, vaqt ko'proq, tezlik katta, vaqt ko'p. Tezlik kichkina, vaqt kam. Bunday bo'lishi mumkin emas. Tezlik kichkina, vaqt kam bo'lmagan narsa. Tezlik katta bo'lsa vaqt kam bo'ladi. Joy o'zgardi. Biri ikkinchi standda bizga aniq aytmadi, birinchi velosipedmi, ikkinchisimi. Demak, mana bunday bo'la. Hozir men bu tenglaman joy o'zgardi faqat. Hozir endigisida chiqadi. Bu demak T-3 soatda borganmi? Buni tezligi ko'proq bo'ladi. Pastdagisini tezligi kattaroq, vaqt kamroq sarflagan. Tepadagini tezligiga kichkina. Shuning uchun vaqti ko'p sarflagan. T vaqt sarflagan. Endi birinchisi uchun yozamiz bir boshdan. S joyiga 30, V joyiga birinchisi mana. Birinchisi V, ikkinchisi birinchisi T vaqti. İkincisi uchun S joyiga 30 yozamiz. V joyiga ikkinchisini tezligi V plus 3. Vaqti esa T. Bizaga aytayapti. Yo, vaqti T emas, T minus 1 taqsim 3. Kechirasiz, T minus 1 taqsim 3. Menga 3 tadan mahraj bering. 30 teng V plus 3 ko'paygan 3T minus 1 taqsim 3 bo'ladi. 3 ni bu yoqqa ko'payish qilib o'tkazib yuboring. 90 teng V plus 3 ko'paytirilgan. Xo'p, 3T minus 1 bo'lyapti. Endi nima qilamiz? Mana bundan T ni topib, bu yoqqa olib kelib qo'yamiz. Bundan t'ni topsak, v bu yoqqa bo'lishib o'tadimi? 30 taqsim v. 30 taqsim v ni bu yoqqa olib kelib joylaymiz. Shunda 90 teng v plus 3 ko'paytirilgan 30 taqsim v ni olib kelib qo'ysangiz, 30 ni 3 ga ko'paytirsangiz necha bo'ladi? 90 bo'ladimi? 90 taqsim v minus 1. Tushundingizmi? 90 qaydan keldi? Mana bu 3 ni bu 30 ga ko'paytirdik. Mahrajda v. Bunga v dan mahraj berasiz. Shunda 90 teng V plus 3 ko'paytirilgan 90 minusdan V mahrajda V. Buni mahrajda bir borni proporsiya qilib yuboramiz. V ni 90 ga ko'paytirasiz, 90 V bo'ladi. Buni ochib chiqamiz har biriga ko'paytirib. V ni 90 ga ko'paytirsak 90 V. V ni minus V ga ko'paytirsak minus V kvadrat. 3 ni 90 ga ko'paytirsak 270. 3 ni minus V ga ko'paytirsak minus 3 V bo'lyapti. Bularni bu yoqqa ko'chirib o'tkazamiz. Shunda 90 V, 90 V. Mana kutib oluvchi bu kelyapti minus 90 V. Bu kelyapti plus V kvadrat. Bu kelyapti plus 3 V. Va mana bu kelyapti minus 270. Teng 0 qolyapti joyda. Mana bular qisqarib ketadi. Yaxshi ko'rinyaptimi tasvir? Reaksiya bildiring, shu yerdamisiz? Xo'p, hozir tenglaman joyini almashib qolganini tushundingiz-a? Kam vaqt sarflab tezlik kichkina bo'lib qoldi boynagisida. Tezlik katta bo'lib ko'p vaqt sarfladi. O'shani hozir to'g'irladik. Endi joyiga keldi. Chunki biri ikkinchisidan deyapti-da. Aytmagan, birinchisi ikkinchisi deb urg'u bermagan. Biri ikkinchisidan deyapti. Biri ikkinchisi degan jumla bu ko'p narsani anglatadi. Mana bu birinchi velosipedchi, ikkinchisi mana birinchisi bo'lsin. Velosipedchilar. Biri ikkinchisidan mana biri bunga qaraganda degani ham bo'lishi mumkin. Biri ikkinchisidan buni bunga qaraganda degani ham bo'lishi mumkin. Endi qaysini qaysiga olyapti, uni siz fikrlab mana topib olishingiz kerak. Bo'lmasa boyagidek joy almashib qoladi. Endi nima qoldi bizada? Davomida ham yozaman. V kvadrat plus 3v qoldi, plus 3v qoldi va minus 270 qoldi. Minus 270 teng 0 bo'ldi. Minus 3 ni beradigan ko'paytmas 270 ni beradigan. Mana bu 27 ni qarang nima dedik. 9 kara 3 dedik. 10 ni esa 5 kara 2 dedik. 5 kara 2. Hozir minus 3 ni beradigan 45 va 6 desak bo'lmaydi. Mana 9 ni 5 ga ko'paytirib, 3 ni 2 ga ko'paytirsak, 45 bilan 6 ni hisoblashtirib, bizlar minus 3 ololmaymiz. Shuning uchun buni ikkalasini ko'paytirsak, bu ikkalasini ko'paytirsak bo'ladi. 18 kere 15 desek bo'ladi. 18 ni 15 ga ko'paytirsangiz 270 ni beradi. Manfiy bo'lishi uchun mana bunda manfiy bo'lyapti. Demak, V1 bunga teng, V2 esa 15 ga teng. Demak, biz mana bu manfiysini ola olmaymiz. Bunisi musbati bizga javob bo'lib keladi. Birining tezligi 15 ga teng bo'lsa, mana bu 15 ga teng bo'lsa, bunisi nimaga teng bo'lgan? 15 ga 3 ni qo'shamiz. 18 ga teng bo'lgan. Kilometr taqsim soat, kilometr taqsim soat. Demak, javobimiz
Cevabımız velosipedchilarning biri 15 km taqsim soatda yurgan, ikkinchisi esa 18 km taqsim soatda yurgan. Xo'p, savollar bo'lsa marhamat, kimda qanday savollar bor? Yaxshi, o'chirtirsam maylimi? Ketaversinmi? 411, 412 o'tayapmiz. Oxirgisi va birdan yana ko'p xat ko'paytuvchilar ajrating degan bitta beqiliq savol bor ekan. O'chirdim bular. Bu bitta dahshat ko'rinishda qarang. X 4-chisi plus 2006 x kvadrat yana bir nimalar. Oh, xudojon, dahshat-ku. Birni bersak bo'lmaydimi? 412. Yo'q. Kvadrat borda x ham bor, qarang. 2005 desak, 2005 plus 1 desak, bo'lmaydi. Bu 2005 mayli. Birga bo'lar. 412 o'taylik qani. 412 ga qarang. Ikkita qurilish guruhi birgalikda ishlab, qo'ylar uchun 6 kunda qo'ra quribdi. Qo'ton qo'ra qurdi. Ikkita guruh bor ekan. Boyagida ishlaymiz. Bu birinchi guruh. Mana ikkinchi guruh. Xo'p, qo'ra qurish bu bir bahona edi deydi-ku. Qo'ra qurish bu shunchaki nima desa bo'ladi. Bu bir ma'lum bir ishni aytayapti. Qo'ra qurish bu ish. A ish. A miqdordagi ish. Ishni nomi qo'ra qurish ekan. A ish bu qo'ra qurish ishi. Ikkalasi birgalikda deyapti. Ikkalasi birgalikda bu V1 tezlik bilan ishlagan, bu V2 tezlik bilan ishlab, T teng 6 kunda bajaribdi. 6 kunda bajardi. Agar shu ishni bajarish uchun birinchi guruh ikkinchisiga qaraganda 5 kun ortiq talab qilinsa, birinchi hol faqat birinchi guruh ishlagan, ikkinchi guruh aralashmagan. Shu A ishda. Faqat birinchi guruh ishlagan V1 tezligi bilan. Ikkinchi holda esa faqat ikkinchi guruh ishlagan, birinchi guruh yordamga kelmagan. A ishini ishlayapti. A miqdordagi ish endi quryapti shu yerda V2 tezlik bilan. Endi bizaga jumlalarni qarang. Agar bu ishni bajarish uchun birinchi guruh ikkinchisiga qaraganda 5 kun ortiq talab qilinsa, bu bunga qaraganda 5 kun ortiq. Kun ortiq. Shunda buni bizlar T vaqt ketgan bo'lsa, T kun ketgan bo'lsa, bunga qancha kun ketgan bo'ladi? 5 kun ortiq. Yo, 5 kun ortiq. T kun bunga ketgan bo'lsa, mana bunga T plus 5 kun ketgan. Ortiq deyapti. Endi birinchi tenglamamiz. Birinchi tenglama. A teng VT degan formuladan foydalanamiz. Birinchi holda A ni joyiga ish miqdorimiz A, V ni joyiga V1 tezlik, mana buni joyiga V1 tezlik, vaqt ni joyiga T plus 5. T plus 5. Endi ikkinchi tenglamamiz. İkinci tenglama nima bo'ladi? İkinci tenglama qarang. A ni joyiga ish miqdori A ish, A teng V ni joyiga ikkinchisi tezligi V2, T ni joyiga bunga ketayotgan T vaqt. Uchinchi tenglama. Uchinchi tenglama mana birgalikda ishlagani. Ishni joyiga, mana formulaning joyiga A ish teng V ni joyiga esa birgalikda ishladi deyapti. Mana V ni joyiga birinchi guruh bilan ikkinchi guruh birgalikda ishlagani uchun V1 ga V2 ni qo'shamiz. V1 plus V2. T vaqt ni joyiga esa 6 kun olib borishingiz kerak. 6 kun. Bizaga aytayaptiki, alohida ishlab qanday qo'tonni necha kunda qurib bitkazadi? Har birini vaqtini topishimiz kerak ekan. Mana buni va mana buni topishimiz kerak. Xo'p, endi nima qilamiz?
Bundan bir bir topsak, mana qavus pavusi bilan bu yerga bo'lishib tushamiz. Demak, birinchi ish. V birni topsam, bu t plus 5 bu yerga bo'lishib tushadi. A bo'lu t plus 5. İkinci iş. Bundan V2'ni topsam, t bu yerga bo'lishib tushadi mi? V2 teng A bo'lu t. Mana bu va mana bu. Endi V1 ni joyiga joylashtiramiz, V2 ni joyiga joylashtiramiz. A A teng V1 joyiga A taqsim T plus 5 plus V2 ni joyiga esa A taqsim T. A taqsim T. Ko'paytirilgan mana bu 6. Xo'sh, endi e'tibor bering. Bundan bizlar suratdan A ni chiqarib ketsak bo'lami? A ni chiqarib ketsak, ichkarida bu yerda 1 taqsim T plus 5 qoladi. Plus bundan A chiqib ketsa 1 taqsim T qoladi. Ko'paygan 6. Endi ikkala tomon nimaga bo'linadi? A ga bo'lib olsak bo'lar ikkala tomonni. Xullas A yo'q bu yerda. Endi A ni bo'lib oldik. 1 teng bunga T dan mahraj, bunga esa T plus 5 dan mahraj. T ni 1 ga ko'paytirsak T, 1 ni bunga ko'paytirsak T plus 5. Mahraj desa T ko'payadi T plus 5 ga. Mana bu 6 ham ko'payish bo'lyapti. Endi mana uni ko'paytirib chiqamiz. Shunda 1 teng 2t, suratda 2t plus mana bu 5. Mahraj deysa t kvadrat plusdan 5t. Ko'paygan mana bu 6 ham bor. Endi mana bu qavsni bu yoqqa proporsiya qilib ko'paytirib yuboramiz. 1 ni mahrajda 1 bor deb, buni bu yoqqa proporsiya qilib yuboramiz. Shunda t kvadrat plusdan 5t 1 ga ko'paysa baribir o'zi. Mana bunda esa 6 ni ochib chiqasiz. 1 ni ko'paytirganingizda hech bola o'zgarmaydi. 12t bo'ladi, plus ochib chiqsak 30 bo'ladi. Bularni bu yoqqa o'tkazamiz endi. T kvadrat plus 5t bular kutib oluvchi, minus 12t keladi, minus 30 ham keladi. Teng joyda 0. Bu ikkalasi t kvadrat minusdan 7t bo'ladi. Minusdan 30 teng 0 bo'lyapti. Nima desak bo'ladi buni? 7 ni beradigan 7 ni beradigan ko'paytmasi esa 3 ni beradigan, 30 beradigan 3 kere 10 desam bo'ladimi? 3 kere 10. Plus 7 ni berish uchun bundan minus bo'lish kerak, bundan minus bo'lish kerak. Plus 7 3 dami, 10 dami? Fikringiz. 3 dan minus bo'lish kerak. Demak, t 1 teng bu, t 2 mana bu. Vaqt manfiy bo'lmaydi. Minus 3 ni ola olmaymiz. Bizlar vaqt musbatini olamiz. Bittasi 10 kun ishlagan. Mana bu 10 kun ishlagan. 10 kunda bajargan. Bunisi esa 10 kundan 5 kun ziyod ishlagan. 15 kun ishlagan. Javobimiz 10 kun va 15 kun ishlagan. Qancha ishni ishlagan? Qanday qurani ishlab bitirgan? Uni topish iloji yo'q, chunki bizga tezlik kerak. Tezlik yo'q. Faqat kun haqida gapirib bilamiz. 10 kun va 15 kun. Keyingi agar bular bo'yicha savol bo'lmasa, keyingi nomer 5 ga urinib ko'ramiz. Nomer 5 x ni 4-chisi minus 2006 x kvadratimi shu yo plusmi? Plus. Hammas plus. Hammas plus, ha? Yukisi nima bo'ladi? Hammasi plus bo'lsa. Xo'p, doskadagi bo'yicha savolingiz bormi? Yo'q, savol yo'q. O'chirib tashlasam maylimi? Ketaversinmi? Ketdi, buni o'chirib tashladim doskadagilarni. X kvadratı çıkıp etkeni bilen X kvadrat kaladı. Bir de ise X kaladı. Hamas plus musa. Hazmanı şimdi misalımız.
x4'üncüsü pi plus 2006 x kvadrat pi plus 2005 x pi plus 2006. Şunaqa mı? Toskaya qarang, yazdım. Doğru yazdım mı? İşaretleri. Mani kitobimga qarang, qanday berilgan. Mana bu yerda minus ko'rinyaptimi sizga? Mana bu yerda ham minus. Minus berilgan. Ish qilib chiqmagandi. Ana endi buni qanday ishlasak bo'ladi? Balki meniki to'g'rimikan? Bo'lishi mumkin, lekin. Xo'p. 2005 plus x kvadrat desek. Yani bana bunu 2005 plus bunga bağlı oladigan. Baribir x kvadrat çıkarsa bunda x misol juda yaxshi tuzilgan. Xo'sh, qarang. Ushbu misolni ishlash uchun nima qilamiz? Bekarga 2005 berilmayapti. Bizlar hammasini 2005 ga kichigiga o'xshatib olsak bo'ladimi? Ya'ni men bunday desam, x ning 4-chisi plus mana bu narsani x ning kvadrati plus 2005 x ning kvadrati desam bo'lam, bo'lmaymi? Fikringiz. Chunki 2005 ta x ning kvadratiga bitta x ning kvadratini qo'shib yuboradigan bo'lsak, 2006 ta x ning kvadratini beradimi? Endi bunisini qarang. Plus 2005 x ning o'zi turibdi. Buni ham xuddi shunday deb olsak, 2005 ga qo'shilgan 1 deb olsak, bu ham bo'ladi. Endi bizlar bitta ish qilsak shu yerdan. Ana shu joydan x ning kvadratini chiqarib ketganimizda mana bu narsa hosil bo'lish kerak. Hozir mana bu joydan qarang, bitta ish qilamiz. Mana. Ana bu joydan 2005 chiqarib ketaylik, nima bo'ladi? X 4-chisi plus x ning kvadrati plus 2005 chiqarib ketaylik shu yerdan. 2005 shu yerdan chiqarib ketsa ichkarida x kvadrati qolan bu yerda, mana bu chiqib ketsa. Plus mana bu chiqib ketsa x qoladimi? Mana bu chiqib ketsa 1 qoladi. Plus 1. Plus 1 mana. Bu yerda ham xuddi shunday bo'lish uchun x kvadrati plus x plus 1 bo'lish uchun bunga nimalarni sherik qilishim kerak? Xo'p, birinchi navbatda mana x kvadrati bor, mana x kvadrat bor, mana 1 bor. Menga x yetmayapti. Demek bunday deyman, qarang. X 4-chisi plus x kvadrati deyman. Plus xo'sh. X desam. Plus x desam mana. Plus x deyman va plus 1 deyman. Plus 1 deyman. Va mana buni yozib olaman. Plus 2005 x kvadrat hazır 2005 x kvadrat plus x plus 1. Shu yergacha tushundingiz a? Nima bo'lgan? Hozir x kvadratni o'zini yozdim, 1 ni yozdim, mana buni o'zimdan hosil qildim. Va shu yo'q bo'lib ketishi uchun, mana bundan qutulishim uchun shuni ayirib qo'ysam oxirida. Ishim pishadimi? Tushunarli. Mana bu yo'q bo'lsa, mana bu yo'q bo'lsa, qo'lim bilan yopayapman. Bu birimiz mana mana shu 1. 2005 chiqdi. Ha, x kvadrat plus x plus 1 mana mana shu narsa. Demak, orqaga qaytadi. Xo'sh, endi mana buni qavsga olsam, mana shuni qavsga olsam, bu bilan mana bir xil bo'lib qoldimi? X kvadrat plus x plus 1. X kvadrat plus x plus 1. Endi uni chiqazib olamiz, ha. Faqat mana bu bilan mana buni sherik qiling. X ni 4-chisi minus x ni sherik qilyapmiz. Mana bu bilan minus x ni sherik qilyapmiz. Bundan shunday katta qavs olib x kvadrat plus x plus 1 ni chiqarib ketyapman. Plus x kvadrat plus x plus 1 ni chiqarib ketyapman. Qarang. Qavs ichida nima qoladi? Mana bu chiqib ketdi tashqariga. Bu yerda 1 qoldimi? 1 plus bu chiqib ketdi tashqariga. 2005 qoldimi? 2005. Xo'sh, endichi nima bo'ladi? Davom ettiramiz. X kvadrat hozir tamastir. X kvadrat, yo, x kvadrat qaydan keldi? X 4-chisi minus
Ya bir yerden kaos koyuyorduk da uz için x çıkarıp gidiyorduk. X çıkarıp gitsek, x çıkıp gitti. X 4 tasından 1 tas çıkıp, 3 tas kalıp, minus. Bu yerde 1 kola. Plus bana bu, plus. Bunusu. X kvadrat. Ya tohtayım, ben bunu koşu alıyorduk. 2005'e 1'de koşsak 2006 mı? Demek 2006'ını yazı alayım ben. 2006'ını yazı alayım ben. Birinci ben bunu yazı aldım. Kim bu? X kvadrat plus x plus 1. Bana. Yine de itibar verin. Bunu kub koysam bana ne mi uzgaradı? Ben bunu kub koysam. Hiç para uzgarmaydı mı? Ve bu kaysı formüle yokşap kaldı. Bana kirekli bugün formüle. A kub. Minus b kub. Kanne yuaylardı. Bitti kiçkine kaos. A minus b bulardı. Kim katta kaos. A kvadrat. Plus a b. Plus b kvadrat. Yine de şunu uzunu şöyle alaydı. Ben bir de yuay alaya karayın. X kub. X kub. X kub minus 1'ni kubu bo'lyapti. X minus 1, x minus 1. Keyin esa x kvadrat plus x bilan 1'ni ko'paytmasa plus 1'ni kubi. Tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'ldi. Mana buni yoyilishini shunday joylashtiraman, qarang. X ko'paytirilgan, x ko'paytirilgan. Mana bu x ko'paytirilgan, kichkina qavs x minus 1. Mana buni yoyyapmiz mana buni. Katta qavs x kvadrat plus x plus 1. Ve bunu yayı bulduk. Devam eden plus. Plus. 2006. 2006. Kupaytırılgen ben bu narsa. X kvadrat. Plus x plus 1. Bana. Ben şimdi böyle yaptı. Yende katta kalan kaos koysak da bana mı? Ne zaman çıkarıp gitsek bula? Ben bu. Kaos pausu ne bana mı? Ben çıkarıp gitsek bula. Karın. Bir kirlik. X kvadrat plus x plus 1. İki kalası diyen var. Kupa iş halatta turptu. Demek bize devamı bir oda. Devamı. Bize bu narsadan x kvadrat plus x plus 1'i çıkarıp getirdiğin bu sayı. İçkerde. Bu çıkıp gitti. Şerikli hemen bir kovu mu? X kupa iken x minus 1. Bu çıkıp gitti. Şeriki bu mu? Plus 2006. 2006. Şur geçe. Kayırda saval var sizi kıynagen. Çünmeye koyan cahiyiz. Mamını çıkarmaya gitse gen karayın. Mamını çıkarmasından durmayan fikirlesek buladı. Şuna kaçından karayın. X kvadrat plus x plus 1'den. Hut şuna kaçından. 2005'te mi? 2005'te şuna kaçın. X kvadrat plus x plus 1'den bitti mi? Şimdi özü oynayın. Şuna kaçından 2005'te gen. Hut şunu özüden bittiğini koşsayız. Cami sohbette 2006'da mamına kaçın bulam. X kvadrat plus x plus 1 buladım. Şunu yapsan. 2005'te mamınaka ge. Bitti şuna kanı koşu yapsın. 2006'da çıkardı yan. Yine de bunu çıkarıyor aç varsak. Bu arada başka kupayet uşa acerelmeydi. X kvadrat plus x plus 1. Bunu ise x kvadrat buldu. Bunu kupayetirse x kvadrat. Bunu kupayetirse minus x. Plus 2006. 2006. Bana bu oldu. Kupayet uşa acereldi bu. Bana bu. Ve bana bu. Kupa iş halatı tuttuk karay. Bana. Acırattık. Yine de devam etedi mi bu narsa diyen yani saval. Devam etmedi. Demek ya. Çünkü bana bundan hem disk kırmadın oradan kiçkine. Bundan hem disk kırmadın oradan kiçkine. Eğer bundan disk kırmadın oradan katta bu gendeydi. Bundan yok ki katta bu gendeydi. X1 x2 çıkardı da uç katke koyardık. Acırat varış. Bilesi. Uç katke koyuş. Hani şuna kıp acırat varken bulardık. Lekin bu şiirde tuhtadı. Şöyle tutup kaldı. Bunu açıp çıkın inşallah bu halatıya kaytasız. Kupayet uçiler ki acırılgen halatı da kupkat kurunuşu ki kayıt olasız. Bu cevabı bana şu. Bu cevabı buladı. X kvadrat plus x plus 1. X kvadrat minus x plus 2006. Hut düşünürseniz başkaca kurunuşu var eken karayım. Hem neki? Kurunuşu. Karayın x'i 4'incisi plus 2005'i cahaya ne koyamız? 2006'ın cahaya 1992 x kvadratı plus 2005'i cahaya 1991 x plus 2006'ın cahaya 1992. Ben şunu kupayı tuşuyla acıratın diye yaptı. 1992 plus 1991 x geri yaptı plus 1992 x kvadrat plus x 4'incisi bana. Ben bu misal sizge müstakil. Huttu şu tartıda işleyiz. Bundan xulosa çıkaramız.
bunaqa savollarda hammasi mana shunday bo'ladi boshlanishi. Javob qarang. Javob birdaniga javob olish. X kvadrat plus x plus 1 deb boshlaysiz. Har doim mana shu qavs ikkala holatda ham o'zgarmaydi. Endi ikkinchi qavsimiz, siz x kvadrat plus x ni bunda qo'lladingizmi? Keyingi qavsda x kvadrat minus x ni albatta qo'llashingiz kerak. Endi 2006 eng kattasini oldingiz shu berilgan sonlar ichida. Eng kattasini qo'shib qo'ydingiz oxiriga. Biz ham mana shu berilgan sonlar ichida eng kattasi qaysi o'shani qo'shib qo'yamiz. Qarang qanday javob olamiz. Plus 1992. Bo'ldi. Ko'rdingizmi qisqa usuli qanday bo'ldi? Endi yana xuddi shunaqa biroz o'zgartiramiz. Buni sonlarni o'zgartirib qo'yamiz. Masalan x 4-tinchisi plus 48x kvadrat plus 47x plus 48. Ko'paytuvchi ajrating. Har doim nima deb boshlaymiz ishni? X kvadrat plus x plus 1 deb boshlaymiz har doim. Siz x kvadrat plus x ni bunga ishlatdingizmi? X kvadrat minus x ni albatta bunga ishlatasiz. Qarang, x kvadrat plus x, x kvadrat minus x. Endi shu sonlar ichida eng kattasi qaysi? 48, 47, 48, demak 48 qo'shib qo'yasiz, tamam. Bo'ldi, javob mana shu. Bu qisqa usulda javob olish. Har qanday holatda kelmasin, doim baribir x kvadrat plus x plus 1 bo'ladi. Keyingisida esa x kvadrat minus x ni ishlatasiz, tagin x kvadrat minus x ishlatib, ichida eng kattasini oxirida qo'shib qo'yasiz. Javobi chiqadi qars etib. Tamam. Qisqa yo'li mana shu, yodlab qolish. Men bilan o'zgarishi mumkin. Aynan shu usulga tushishini qaydan bilyapmiz? Bunaqa misollar doim x 4-tinchisi deb boshlanadi, mana. X 4-tinchisi deb boshlanadi. Keyin o'rtada mana bu x darajali bor-ku, x darajalik. Qolgan ikki chetdagi mana bu x kvadratlik bilan hech qanday x qatnashmagan mana. Hech qanday x qatnashmagan va x kvadratlik. O'shalardan bittaga farq qilib turadi mana, qarang. X kvadratlikda oltita 48, hech qanday x qatnashmagan ham 48. Ikkovi bir xil bo'ladi-da, o'rtada mana shu x ni birinchi darajasi qatnashgan, ulardan bittaga farq qilib turadi 47. Mana bunisi ham qarang, 92, 92, bunda 91. Unda ham qarang, 2006, 2006, o'rtada 2005. Balkim joyini o'zgartirishi mumkin. X orqaga tashab, 2006 ni bu yoqqa tashab. Xulosa qilamiz. Oddiygina x qatnashgan, oddiygina x qatnashgan, x ni kvadrati va x qatnashmagandan bitta kam bo'ladi. Tushunarlar? Yo'li mana shu keyin o'rtalab chiqish. Shunday qaraysiz, javob aytasiz. Qaraysiz, javob aytasiz. Yodlab qolsangiz bo'ladi. Usulini-da. Yoki menda ishlab kelsangiz ham bo'ladi. Ishlansangiz tushunib olgan bo'lsangiz. Xo'p, ikkala test usuli va yozmish usullarida ko'rib chiqdik. Buguncha shu yerda yakunlasak bo'ladimi? Keyingi darsimizdan yangi mavzuni ko'ramiz. Men hali bular montaj ham qilishim kerak. Testlarni o'zimizga. Ha. Bir test kelyapti, ikkinchi doir yo test emas-ku bu. Takrorlash mashqlari ekan. Takrorlash, ha. O'zingiz bir urinib ko'rasiz, ichida chiqmaganlarni tahlil qilamiz. Ha, mana bu test ham bor ekan. 14 talik test ekan. Ana shu testga indamay turing. Testga indamang. Men buni Google Forms'ga kiritaman bu testni. Maylimi? Testga indamang. Uni banagi saytda ishlaysiz. Faqat ozroq kechikishi mumkin, aybga buyurmang lekin kechiksa. Xo'p, keyingi mavzuyimiz men sizga hozir aytaman mavzuyimizni. Oho, bu yerda yana matnli masalalar kelyapti-yu. Nima qilamiz? Testdan keyin matnli masalalarga o'tib ketaveramizmi? Bu yerda aytayapti, al-jabr al-muqobala asardan olingan tenglamalarni yeching debdi. O, ana qarang. Al-Jabr al-Muqobala kitobidan olingan tenglamalar berilibdi. O'sha kimdir tarjima qilib chiqqanda qarang. Mana matnlarni ko'rib ketamizmi, nima deysiz? Darsimizda. Matnli masalalarini 421 dan 423gacha. Endi misollari oldin ishlagan misollarimizga o'xshash. Shuning uchun nimayapmiz? O'xshash bo'lgani uchun. Yana ham urinib ko'rasiz, chiqara olmasangiz yana men aytaman, ko'rib beraman bularni. Keyin do keladigan bo'lsak ham tarixiy ma'lumotlar kelyapti. O'sha tarixiy ma'lumotni amaliy, tatbiqiy va fanlarga o'zo fanlararo bog'liq masalalar bor ekan. Oho, fanlararo bog'liq masalalarni ishlaymiz bu dars. Keyin hey, faqat matnli masala-ku bu yog'i. Matnli masala tormizda edi-da.
Ana ondan keyin ma'lumotlarni tahlil qilib tasvirlash, grafik tasvirlash bo'lar ekan. O'rta qiymatlar, sonning medianalari bo'lar ekan. Undan keyin kombinatorika. Oz qopti xullas. Tez orada 8'de yakun qilamiz. Xumi juda ko'plab mavzular ketdi. Xo'p, bu masa buguncha shu yerda yakun qilamiz. Siz esa o'tilgan mavzularni, videolarni takror ko'ring. Videoların içinde berilgan misollarni, masalalarni ishlab ko'rsatilgan bo'lsa ham baribir ishlavering. Ishlab ko'rsatilgan ekan deb tashab ketmang. Xohlasa testimizni ham tashab qo'yaman. Faqat eslatib turinglar. Test? Eshitaman. Ana kartaz raqami shumi? Ha, o'sha o'zgargani yo'q. Rahmat. Oxirda xursand qiladigan gap aytdingizlar, rahmat. Yaxshi tinchgina uxlay ekanman. Maza uxlay ekanman bo'lay ekanman. Mayli charchamaysizlar, sog' bo'lingizlar. Mayli.